elektrolitid dissotsiyalanish 70 test o'zbekcha to'plamda oltmish oltinchi test ruscha to'plamda natriy gidroksid eritmasiga vodorod bromid qo'shildi olingan eritmada bramit anionning konsentratsiyasi nol butun nol ikki mol taqsim litr psh ikkiga teng natriy natriy ionini massasini toping natriy gidroksidga vodorod bromid reaksiyasini yozib olamiz natriy bromid va suv hosil bo'ladi reaksiya natijasida natriy bramid dissotsiyalansa natriy plus bramid minus aion va kationlari hosil bo'ladi agar psh ikkiga teng bo'lsa vodorod ionini konsentratsiyasi uni usti minus ikki ya'ni nol butun nol bir degani muhit kislotali muhit kislotali bo'lishi uchun vodorod bromid ortiqcha bo'lishi kerak vodorod bromid ortiqcha bo'lib vodorod ionlarini hosil qilgan bo'lishi kerak vodorod ionni konsentratsiyasi nol butun nol bir butu bo'lsa bu yerdagi brom ham nol butun nol bir bo'lishi kerak bromid anionlarning mana bu yerdagi ikkita umumiy bromidlarni konsentratsiyasi nol butun nol ikki buyoqdagi brom ham nol butun nol bir natriy ham nol butun nol bir bo'lishi kerak natriy nol butun nol bir degani bu konsentratsiya eritmani hajmi berilgan nol ikki litr konsentratsiya mol taqsim litrda 0,2 ikki litrga ko'paytirsam mol chiqadi endi massa topishim uchun malyяr massaga ko'paytirishim kerak molni shu molni qiymati chiqadi demak natriy yigirma uch gramm taqsim mol demak bu yerda nol butun nol qirq olti gram chiqadi milligramga o'tkazsam mingga ko'paytirsam qirq olti milligram bo'ladi qirq olti b variant